بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم كتاب التوحيد Allohdan boshqaga qurbonlik qilish shirikligi haqida o'tayotgandik. Shundan hadisga to'xtadik. Tariq ibn Shihabdan rivoyat qilingan hadis. Qola u kishi aytadilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar. Daholal jannata rajulun fi zubab va daholan nara rajulun fi zubab. Fi zubab bi sababi zubab degan. Bir odam bir pashshani deb jannatga kirdi, bir odam esa bir pashshani deb jahannamga kirdi. Odamlar aytdiki, qanday bo'ldi bu ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam? Qala aytdilarki, ikki kishi bir qavm oldidan o'tayotganda, ularda bir but sanami bor edi, haykali. Biror kishi undan o'tmasdi, unga qurbonlik qilmasa qo'yishmasdi. Shu haligi sanamga kim oldidan o'tsa, o'sha shahardan, shu sanamga qurbonlik qilib o'tishing kerak, majburlashardi. Odamlar haligi ikkita o'tayotgan odamni biriga aytdiki, qor deb qurbonlik qilasan deydi. U odam aytdi, kelaysan deyishsa, hech vaqoim yo'q qurbonlik qilay degan, man qurbonlik qilaman. Qorilar unga aytdiki, qorrib bo'la uzuba, pashta bo'lsa ham qurbonlik qilasan. Bitta pashtani ushlab bo'yni uzib tashlaydi. Pashta bo'lsa ham qurbonlik qilasan, ana shu butga. Butga deb bitta pashta bo'lsa ham qurbonlik qilasan deyishdi. Faqorrab uzubaban, ha, ana deb bitta pashtani qurbonlik qildi, ketdi mana. Faqol usabila qo'yib yuborishdi. Fada xolanno, jahannam kirib ketdi mana bu odam. Allohdan boshqa qurbonlik qildi. وقالوا للآخر boshqasiga aytishdi qor deb sen ham qurbonlik qilasan deyishdi. Faqala ma kuntu uqarrib li ahadin shay'an dun Alloh azza va jalla. Allohdan boshqaga men biror narsa qurbonlik qilmayman degan. Tashlay ham. Fadarabu unqahu bo'ynini chopishdi haligini. Fadaholal janna haligi jannatga kirib ketdi. Shahid bo'ldi-da bu. Allohdan boshqaga qurbonlik qilmayman deb qat'iy turdi-da azimatni olib shahid bo'ldi. Endi bu hadis asli isnod jihatdan marfumas. Marfumas degani nima degani? Ya'ni Rasulullohni so'ziga yetib borgan emas. Bu kimdan kelgan? Salmondan kelgan. Salmon al-Forsiy degan sahobiy bor-ku. Endi Salmon al-Forsiyni bu keltirganda Muhammad ibn Abdulloh hozir aytganki, Salmon al-Forsiy o'zicha olmaydi-ku bu gap, to'g'rimi? Salmon al-Forsiy buni hali usul fiqhda yoki mustalahlimida o'tgandik, hukman nima deyiladi dedik? Marfu deyiladi. Ya'ni Salmon al-Forsiy gap bo'lsa ham, o'zicha aytmaydi buni. Nima bo'ladi? Rasulullohdan bir joyda eshitgan bo'ladi, shuning uchun aytgan bo'ladi deyishgan. Lekin bunga raddiya bildirishgan muhaddislar, mana Shayx Mustofa ham shunga raddiya bildiryapti. Aytayaptiki, hadisni biz islayingda bo'lsa, mustalahda o'qigandik, hukman marfu deyish uchun roviy, sahobiy o'tgan ummatlardagi ahli kitoblardan rivoyat qilish bilan tanilmagan sahobiy bo'lish kerak, sharti bor shuning. Agar o'tgan ummatlardan rivoyat qilib tanilgan sahobiy bo'lsa, bu o'sha o'tgan ummatlardan olib kelyapti deyiladi. Rasulullohdan eshitdim deb aytmasa. Salmon al-Forsiy haqiqatdan ham ahli kitob bo'lgan u kishi. O'tgan ummatlardan rivoyatlar qilgan. Shuning uchun hadis baribir hukmi marfu deyilmaydi. Xo'p, ikkinchidan bu ulamolar raddiya bildirishga mana hadisdagi lafzga. Hozir bu odamni qarang, majburlab qurbonlik qildirishdimi? Majburlab. Xo'p, qanday qilib? Aslida shariatda majburlansa kufr keltirsa ham soqit bo'ladi-ku, to'g'rimi? Illa man ukriha va qalbuhu mutmainnun bil iman. Bir inson majburlansa, qalbi iymonga xotirjam bo'lib tursa, unga gunoh yo'q deyildi-ku. Shuning uchun aytishganki, hadisni matni ham to'g'ri kelmaydi shariatga deyishgan. Lekin bunga ham javob qilsa bo'ladi. Aytiladiki, bu odamning gapiga qarang, menda hech narsa yo'q deyapti-ku. Bundan chiqadiki, agar bo'lsa qilar edi bu odam. Niyatga qarab ketyapti bu odam jahannamga. Qarang, hozir chunki masalan, bo'lsa qilardim degan bilan odam qilgan hukmida bo'lib qoladimi? Aytdiki bu masalan, qalb amali bu. Qalb amalida inson shunchaki xayoliga kelsa gunohkor bo'lmaydi, to'g'ri. Lekin agar xayoliga tuksa, shu fursat bo'lsa shu ishni qilar edim desa, shu bilan nima hisob dedik? Qildi hisob. Mana bu odam ham hozir gap bu pashshani qilganligida emas, qurbonlikda. Gap bu odam hozir menda hech narsa yo'q, bo'lsa qilardim degandek qilyapti. Bo'lsa kerak bo'lsa qo'yni ham so'yardim, bo'lsa kerak bo'lsa molni ham so'yardim, tuyani ham so'yardim degandek qilyapti-da, bu odam bitta mukrohligi uchun emas. Ana shu uchun jahannamga kirib ketyapti. Bu hadisi shuning uchun Muhammad ibn Abdulloh nima bo'lganda ham amalga olib, o'tgan ummatlarning gapi bo'lgan taqdirda ham yoki Salmonning o'zining gapi bo'lgan taqdirda ham amalga olib keltirgan.
و متنده هم یقار دگرد دیگه جواب اوشه بولد منه یقار دگرد دیگه جواب اوشه بولده یعنی بو آدم بتا پشندب کرگنگ اوشه سیم اصلا نیت اوچون کرگن اصلا نیت اوچون کرگن بولد ایکینچس هم خود تشونده عظیمت اوچون کرگن یعنی ثابت قدم لگه اوچون جنت که کرگن قوله عن طارق ابن شهاب ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال داخل جنت اخذیک البجلی طارق ابن شهاب کم البجلی الاحمسی او کشون تنشتر یابد ابو عبدالله ابو داود اتکنه کن پیغمبر صلی الله علیه وسلم کورگن لیکن او کشدن ایشت مگن طارق ابن شهاب قال الحافظ ها لیکن بو حاضر یقارده رسول الله عیدت دیب کلیبت یو رسول الله عیدت دیگن روایت ضعیف ده بس مثلا انش علت بابده اوت کندیک مصطلح علم ده illat ana shunaqa narsalar bo'ladi illat degani. Bunday hadisni bir yo'lida Rasululloh aytdi deb turadi, lekin u yo'l zaif bo'ladi-da, aslida Rasululloh aytdi degan joyi yo'q yo'l o'sha sahih bo'ladi. O'sha nima deyiladi? Ana Rasululloh aytdi degan rivoyat ma'lul deyiladi. Ma'lul degani, ya'ni xato. Qaydan bildik xatoligini desa, o'sha ulamolar uni tekshirib chiqadi. Aytishadiki, Rasululloh aytdi degan yo'l zaif deydi. Asli kimning so'zi u? Sahobiyning so'zi u deyishadi. Yani. این ما تاریخ ابن شهاب سوزو بگندن که این تاریخ ابن شهاب رسول الله صلی الله علیه و سلم گه یول قند یابد لیکن اکشنش نسی ایشت مگند یابد البته ارتا ده کم بولد این ده؟ ارتا ده آدم بولد ارتا ده آدم اوشه سلمان سلمان بب چکرد یعنی حافظ ابن حجر مید که اذا ثبت انه لقی النبی صلی الله علیه و سلم فهو صحابی اگر بو رسول الله که یول قند ثابت بوزد یاد تاریخ ابن شهاب ده کم بولد او؟ صحابی بولد یابد اگر ثابت بوزد که رسول الله تنش نسی ایشت مگند دسه Xo'p, bu rivoyat qilgani boshqa sahobiyadan rivoyat qilgan bo'ladi, to'g'rimi? U nima deyiladi mustalahda? Mursal sahobiy deyiladi. O'tdi-ku, u ham sahih bo'laveradi mursal sahobiy. Maqbul bo'ladi rojih qavliga ko'ra. Va u kishining vafoti mana Ibn Hibbon jazm qilgan ekan, 83-yil yillarda vafot etgan ekan. Demak, hozir Toriq ibn Shihab sahobiy bo'lmagan taqdirda ham kimdan rivoyat qilgan bo'ladi? Sahobiydan rivoyat qilgan bo'ladi-da, hadis isnod jihatdan baribir sahih bo'ladi. ابن قيم رحمه الله تعالى اتكلم انا امام احمد رحمه الله اتكلم كلام حدثنا ابو معاويه حدثنا الاعمش عن سليمان مثلا عن طارق بن شهاب يرفعه مرفوعا ديما قال دخل الجنه رجل في ذباب ديان قال هو في ذباب ديان ما ديان ديابت اي من اجله من اجل ذباب ديان يعني بپشن ديب قال هو قال وكيف ذلك يا رسول الله ديش قال اتلركي والله اولار صحابلار هاب bir arzimas sanagandek bo'ldi-da bu amalda. Bir pashshaku bu. Qanday qilib bir pashshani bir sanamga qurbonlik qilsa bir odam jannatga kirib ketadi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga bayon qilib berdilar. Buni bu fe'li kim buni qilsa va bundan kattasini qilsa ham unga jahannam vojib bo'ladi. Chunki masalan, agar shariatda o'ta muhtoj bo'lib turilgan payt bir insonga bir yarimta xurma berdingiz, o'sha bilan jahannamdan ozod bo'lib ketishingiz mumkinmi? Kerak bo'lsa bir yarimta xurma bilan ham aytdilar-ku, ittaqunlar va besh qit tamro deb. Xuddi shunday ziddi ham bo'ladi-da, kerak bo'lsa yarimta pashcha bilan ham jahannamga kirib ketishingiz mumkin. Yarimta pashcha bilan. Ya'ni shariatda gap amalni miqdorida emas, nimada? Niyatda. Endi mana amal bin niyat deyildi-ku, mana shu niyatda. Bu odam hozir qo'yib bersangiz, mol ham so'yardi. Qo'lda borini qildi-da bu. Ana shu uchun jahannamga kirib ketdi, ya'ni. لانه قصد غير الله بقلبه دیاب چونکی بو адам قلبی بلا نیم بوگاندا الله باشقاسنی قصد قیلدی عملیگه بویسوندی اوشا باشقاگه ده اوشونگه جهنم واجب بولدی منا ففیه معنا حدیث مسلم بو توغرسی یانه مسلمنی حدیثی کیگان معناسی بورده دیمک معناسی توغری بو شرکتن قورقیش بابیدا کیلتیرگان امام مسلم جابر رضی الله عنه ده مرفوعان کیلتیرگان منا قارین من لقی الله لا یشرک به شیئا دخل الجنه kim Allohga biror narsani sherik qilmasdan Allohga yo'liqsa jannatga kiradi. Endi qarang. Va kim agar Allohga biror narsani sherik qilib yo'liqsa qayerga kiradi deyapti? Jahannam kiradi. Biror narsa deganda umumiymi bu? Nakra, nafis yo'qda kelyapti, shart yo'qda kelyapti-ku. Man deb shart qo'yapti. Kim bo'lsa ham biror narsani, pashshami, chubunmi, nima bo'lsa ham. Demak, ma'no borda mana, shuning uchun ulamolar olgan buni hadis deb, yuqoridagi hadis deb. شو معنى قوات لديهم صحيح حديث لار بار فإذا كان هذا في من قرب لصنم زبابا اگر ببر سنم جا پشا قربان لخيان آدم بسا این ده فكيف بمن يتسم منو الابلا این ده تويا لارده مال لارده قوي لارده سمرترب سويا لارده خالنا بولاد ده
simirtiradi o'shanga qurbon qilish uchun deyapti. Leta qaraba binahriha. Va Xitoylar odam suyadi-yu. O'zlarining sanamlarga atab, ya'ni bir odam suyadi. Va uni suyadi Allohdan boshqa bir ibodat qilayotgan kishilariga. O'likkami, g'oyibkami, tog'utkami, maqbaragami, daraxtkami, toshkami va boshqaga. Va kana haula'il mushrikin. Va kana haula'il mushrikun. Fi avakhir hadhihi al-umma, mana bu ummatning oxiridagi mushriklar. Mana buni bir qurbonlikdan, vaqtida qilingan qurbonlikdan da afzal sanashardi. Shariatda qilingan. Ya masalan, qurbon hayitdagi qurbonlikdan afzal sanashardi. Odamlar ham hozir shunaqa deb, qurbon hayitda qurbonlik qilsangiz, qurbonlik qilgingiz kelmaydi, lekin bitta polchiga borsa, baxtingni ochaman, qurbonlik qilgin desa, so'yib yuboraveradi hali. Shuni aytayapti-da, baxtim ochilsin desa. Rubbama iktafa ba'dhum bidhalika an yudhiya. Ba'zi kerak bo'lsa deb, qurbonlik qilishni o'rniga shunga kifoyalanardi. Qildigi bo'ldi deydi-da. Hali shu darajada rag'bati qattiq, ta'zimi qattiq, umidi qattiq o'sha Allohdan boshqa ma'budlariga deyapti. Ana shu balvo umumiy bo'lib ketdi odamlarda. Bundan katta ishlar chiqib ketdi deydi. Hop. Endi shu iymon zaif bo'lsa, hali shunchadan bejizga Alloh taolo shirkni shunga o'xshatmaganda, innahu man yushrik billah, kim Allohga shirk keltirsa nima degan? Fakannama xorra minas sama, samodan yiqilgandek bo'ladi degan. Qushlar har tarafga qarab tortib qilaydi. Ya'ni nima degani bu? Hali iymoni zaif bo'lgan odam dovdiraydi-da. Hali bunday bir oyatda aytsangiz, hadisda aytsangiz, u o'shanga hali qoni qolmaydi, suyana olmaydi-da. Polcha aytsa bir narsani ishonadi o'shanga. Agar iymon zaifligidan shundaydi, tort kim qayerga qarab tort qilansa ketaveradi o'shanga qarab. Qawluhu va qalu lil axor boshqasiga aytdi, qorib sen ham to qurbonlik qil deydi. Va aytdiki, yo'q men hech narsaga qurbonlik qilmayman, Allohdan boshqaga biror narsa so'ymayman dedi. Haligini bo'ynini chopishdi mana, jannatga kirdi. Demak, mana bu yerda shirkni qadri, mana ahli iymonning qalbida qay darajada shirkni qadr bilinyapti. Ya'ni shirk qadr emas, iymonni qadr desak to'g'riroq bo'lardi-da. Ya'ni shirkni yomonligi desak yoki. Shirkni yomonligi iymonni qadri qay darajada mana bilinadi-da endi shunda. Va ya'ni undan qay darajada nafratlanishligi ahli iymon shirkdan. Va ixlosda salobat bilan turishliklari. Anas hadisida ham keldi-ku mana. Buxoriyda kelgan, boshqada keldi. Ana inshaalloh keladi bu hadis. 3 narsa bor. Man kunna fi kimdaki shu 3 xislat bo'lsa, iymon halovatini topadi. Ya'ni iymonni hamma ham topaveradi, lekin halovatini topmaydi. Nima degani? Halovati degani. Masalan, odam mu'minligidan xursand bo'ladi. Ya'ni hech narsaga almashmaydi mu'minligini. Hali masalan, hozir ko'p insonlarni ko'rasiz, mu'min bo'lib qiynalib ketdik. Ey Allohim, nimaga mu'minlar uncha qiyin deb yuradi-yu? Mana bu odamlar iymonni halovatini topmagan odam bo'ladi-da. Iymon halovatini topgan odam dunyodagi eng badbaxt odam bo'lsa ham ko'rinishida, lekin xursand bo'ladi o'shanaqaligidan. Ana shu 3 narsa bor. Kimda o'sha bo'lsa, iymonning halovatini topadi degan. Buki kufrga qaytishni yomon ko'radi. Alloh undan uni qutqargandan keyin. Alloh uni qutqardi, kufrdan ichidan olib chiqdi. Shuning uchun ham hijratga qaytib ketish ham hijratdan orqaga mana shunaqa yomon narsa bo'ladi. Hijrat qildim deb chiqib ketib, yana ortiga qaytib ketishlik. Chunki Alloh uni kufrdan qutqardi-yu, hijrat ne'matini berdi, olib chiqdi uni. Yana qaytib ketaman endi deyishlik ana shunaqa bo'ladi bu. Ya'ni iymonni halovatini topmaganligidan bo'ladi. Kufrga qaytishni yomon ko'rish kerak. Alloh uni qutqargandan keyin qay darajada yomon ko'radi desangiz, bu olovga tashlashni yomon ko'rgandek, olovga tashlanishligini yomon ko'rgandek yomon ko'radi. Ya'ni jahannamga yoki olovga otilishligini yoqtirmaganchalik kufrga qaytishni yoqtirmaydi. Va fihi tafavutun nas fil iymon. Ana bunda endi insonlarda iymonda tafovutli bo'lishligiga dalil kelyapti. Kimdir bunday qila oladi, kimdir qila olmaydi. Har xil darajada odamlar. Chunki mana bu odam ham pashshani qurbonlik qildi. Bu aslida jahannam kirishga haqli amal emas bunday qaraganda-da. Mana shu sanamga qilgan ishini oldida. Hadis zohirida shunday chiqyapti Alloh alam. Xo'p, fihi masail, endi yuqorida masalalarni o'qiymiz. Birinchisi tafsir inna salati va nusuki, bu hozir qurbonlik Allohgagina bo'lish kerak degan oyatda asos bizga mana oyat. Namozim, qurbonligim kimga bo'lish kerak? Allohga bo'lish kerak. Ikkinchisi fasolli li robbika vanhar oyati mana. Robbingiz uchun namoz o'qing va qurbonlik qiling. Uchinchisi al bada'atu bi la'ni man zabaha li ghayrillah. Allohdan boshqaga suyganni la'natlab aytish boshdanoq joiz. Ya'ni Allohdan boshqaga suyganni. To'rtinchisi ota onasini la'natlaganda la'natlanyapti hadisi mana.
va xuddi shuningdek yana bir kishini ota onasini la'natlashligi ham la'natlash deyilyapti-da. Pastda shayx aytdi, lekin bu muayyanga emas. Ya'ni bitta odam endi masalan ota onasini la'natlatgan bo'lsa, siz borib endi unga senga Alloh taolo la'nati bo'lsin, ota-onangni la'natlading demaysiz baribir. Umumiy qilib aytib qo'yasiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, kim ota-onasini la'natlasa, Alloh taolo la'nati bo'lsin unga deysiz. Yoki bitta odam ham mana Allohdan boshqaga qurbonlik qilyapti. Senga Alloh taolo la'nati bo'lsin demaysiz. Rasululloh aytganlar, kim Allohdan boshqa qurbonlik qilsa, Alloh taolo la'nati bo'lsin unga deysiz. Umum qilib aytasiz-da. Chunki bir muayyan inson tirikmi, baribir oqibatini bilmaymiz dedi-ku uni. Shuni qaytlab qo'yapti shuning uchun ham. 5-chisi, bid'atchiga boshpana berganini ham la'natlanyaptimi? Yoki bid'atga boshpana berganini ham dedi-ku. Bid'atchiga boshpana berish bor, muhtisan deganda. Muhtasan desak nima bo'ladi? Bid'atni o'ziga boshpana berish. Bid'atni o'ziga boshpana berish degani hali bid'atni ko'kartirish, rivojlantirishlik, ya'ni. Bu kishiki mana bir shunaqa bid'atni paydo qiladi. O'sha Alloh taolo yajibu fihi haqqun lillah fa yaltaju ila man yujiruhu min zalik. Ya'ni Alloh taolo haqqi bor narsada bir bid'at paydo qiladi-da, keyin uni himoya qiladigan odamga boshpana beradi, deyapdi. Shu bid'atchiga ya'ni. 6-chisi yer alomatlarini o'zgartirganini ham la'natlanyapti. Yerdagi rasmlar, chiziqlar aytdik-ku hali ajratadigan belgilarini. Sizning haqqingiz bilan qo'shningizning haqqini o'rtasini ajratadigan belgilar. O'shani oldinga o'tkazib o'zgartirsa yoki orqaga o'tkazib o'zgartirsa, shuni la'natlanyapti. 7-chisi muayyanni la'natlaganning o'rtasida farq bor ekan, demak. Ya'ni ahli ma'siyatlarni la'natlash umumiy yo'lda bu o'rtasida farq bor, deyapti. Shuni tushunish kerak edi-da, yuqorida aytdik-ku, muayyanni la'natlash boshqa, umumiy la'natlash boshqa. 8-chisi mana bu katta bir qissa keldi, hali pashsha qissasi. Pashshani so'yib bir inson jahannamga kirdi, biri esa jannatga kirdi. 9-chisi jahannamga kirdi shu pashsha sabab. O'zi qasd qilmadi uni, balki o'sha yomonlarning yomonligidan xalos bo'lish uchun qildi. Lekin shunda bo'lsa ham pashshani so'yib o'sha jahannamga kirdi. 10-chisi shirkni qay darajada yomonligi mu'minlarning qalbida mana. Haligi odam qanday sabr qilib berdi-da o'ldirilishiga. Ularni talabiga muvofiq bo'lmadi. Aslida ular undan bir zohiriy amalligini talab qilgandi. Ya'ni men majburman deb qilsa bo'lardi-da, lekin baribir sabr qildi. 11-chisi jahannamga kirgan inson musulmon. Ya'ni musulmon ham jahannamga kirishi mumkin, aytdik-ku. Chunki agar bu hozir kofir bo'lganda jahannamga bir pashshani deb kirdi demagan bo'lardi-da, jahannamga mushrik bo'lib kirdi degan bo'lardi. Hozir aytayaptiki, bu musulmon deyapti. Lekin bunda ham aslida shu pashshani deb mushrik bo'lib kirdi degan ma'noni tushunsak bo'ladi-da. O'sha ma'noni tushunsak ham bo'ladi. Pashshani deb o'zi musulmon edi, lekin nima bo'ldi? Mushrik bo'ldi-da, kirdi degan ma'noni tushunsak ham bo'ladi. Lekin haqiqatan shunday. Masalan, daholati imroatini naro fi hirratin deganlar Rasululloh. Bir ayol bir mushrik deb jahannamga kirdi. Ya'ni u kofir ayol emas edi u ayol. U ana u haqiqiy hadis o'shanga kelgan. U ayol kofir emas edi. Nima edi u ayol? Muslima ayol edi. Lekin nima sababdan kirdi jahannamga? Bir mushukni qamab qo'ydi, ovqat bermadi, na uni chiqarib yubordi. Ana shu uchun jahannamga kirdi. Shuning uchun mu'min inson ham gohida jahannamga kirishi mumkin, ya'ni. 12-chisi sahih hadisga bir mana ishora bo'lyapti. Jannat birlaringa oyoq kiyimini ipidan-da yaqin deganlar. Ya'ni har qadamda jannati, har qadamda jahannami bo'lib ketishi mumkin-da inson. Al jannatu aqrabu ila ahadikum min shiroki na'lihi degan. Shirok degani shu ipi. Oyoq kiyim na'l. Va jahannam ham xuddi shunday. Bir qadamda jannati, bir qadamda jahannami bo'lib ketishingiz mumkin, ya'ni. 13-chisi ma'rifatu anna amala al-qalb huwa al-maqsud al-a'zam. Qalb amali eng katta maqsadligi bilinyapti. Hattoki butparastlarda ham, o'shalar ham hattoki mana shu qilasan qurbonlik dedi-yu. Shu bu qalb amali, demak, yaniga ta'zim qilish haqiqatan ham eng katta bir amallardan. Alloh ana, demak bu bob ham tugadi.